Rossiyadan keldi propangazlar. Va kallangga qo'qonda. Nima otyapsan, portlaydi jinni? E, bo'lmasam portlamaydigan joyga o'tib oldi. Xafa bo'ladi ham deyishmang. Ha, bo'pti, hozir o'tib olaman. Bo'pti. Otma, otma, qo'lim kuydi ya. Bu yerdan portlaydi, otma. Janiqmay tur, hozir ko'rsataman portlamaydigan joylarni. E, portlaydimi, portlamaydimi menga baribir. Killermanmi, otaveraman. Otaveraman. E? Ha, mashinasi portlamaydi mashinasi. Yangi kompozit balon. Xullas bu balonda man qara. Bu yengilligini qara. Endi buni uchun sinaskan bu. Ha. Oftobga qo'ygan 80 grad, 90 grad, 100 gradusda emas, balon mashina turaverganda. Konditsioner bor ichida. Mashina turaveradi, hech narsa, hech narsa bo'lmaydi. Tellab ham qo'ymaydi. Buni olimlar yana kim olovga tashlagan, olov yonyapti ichida. Hozir portlaydi, hozir portlaydi. Qarab turganda bang! Portlamagan, portlamagan. Oshchi portlamasdan u eriydi bunday. Portlamaymiz, ana erib ketadi. Erib ketadi olovni ichida. Portlamaydi, sami gilavni. Rostdan ha? Ha. Olib ko'rsa ham buni hech narsa bo'lmaydi, ana. Mana yerdan bo'ladi, gaz 20 kilo gaz yetadi. To'ladi shu bilan. 1 million 300 ming. Agar gazi bilan to'ldirib beradigan bo'lsa, 1 million 480 ming. Endi mabodo o'zimizni gaz ballonchi deydiganlarga mana o'zimizni jo'n eski gaz ballondan bor. Xohlasanglar gazsiz, xohlasangiz gaz bilan to'ldirib beradi. Ha, kelishga erinadiganlar bo'lsa mana, mana yozib olsinlar mana. Instagram, Telegram hammasi bor. Shirin gaz servis 1267 ga telefon qiling.